bilan Sharof Rashidov ofisinda Mo'ljal vodoprovodni yonida asfaltda yaqin yerda joylashgan 2 etajli joy sotiladi. Joyning umumiy maydoni 7,5 sotkaga joylashgan. Ichinda 10 xonasi bor. Agar 7,5 sotik kam desangiz yonida qo'shimcha yana 7,5 sotik uchastka bor, uni ham yalashib qo'shib olsanglar bo'ladi. O'sha 15 sotik bo'ladi shunda. Nobina chorvoq tarafi hali balans zaytilmagan. Ot zaytib zaytish kerak. Bu kapitandagi aytgan uchastkimiz 7,5 sotik dополнительный qo'shib olsa bo'ladi. Dosh to'kilib turibdi, tegi ko'tarilib. Joya 320 million so'm narx aytilib turibdi, kelishiladi. Telefon nomer 97lik 349 92 62. Yana bir nomer 91lik 397 54. You only imagine me. Where are you?